Do'stlar, sizlarga malinani zo'rini ko'rsatishni boshladik. Holatini qaranglar. Buni bitta ko'rib, bitta like bosib o'tib ketinglar. Buni Qirg'izistonda aqsida mana akamiz dehqoni bo'ladi. Holatni qaranglar do'stlar. Qulpinoyda keladigan malinalar. Kimi uyida buni ko'chatlari, xuddi mana shuna bu meva qilib turishni xohlasanglar, pastga nomer qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaveringlar. Buni O'zbekistonda o'zimiz olib borib mana shu yerdan sotamiz ko'chat qilib. Yangi sortdagi 6 xil nav bor. Issiq joylarda ham bo'ladi aka. Bo'ladi. O'zbekistonda bo'ladi. Qanday yerlarga, issiq yerlarga, salqin yerlarga shu haqida ham ma'lumot berib o'tib ketaylik. Issiq yerlarga shu imенно Maravilla, Margarita, Polones, Violet degan sortlar obdan yaxshi bo'ladi. Bular amerikanskiy sort. Obdan yaxshi bo'ladi-da bular issiq yerlarga. Atroflarda ham bitta ko'rsating, bu mehnatlarga bitta like bosib qo'yinglar, mun qaranglar do'stlar. Mana malinalar holati, uni ham ko'rsating. Mana holat. Meva o'ta yirik, juda ham zo'r. Bittadan mehnatga, dehqonni mehnatiga like bosib qo'yinglar. Qirg'iziston, O'zbekiston, O'rta Osiyo bo'ylab qishloq xo'jalik sohasini keng yoritib boramiz, boricha deb. Pastga nomer qo'yib qo'yamiz. Qirg'izistondan akamizga bemalol murojaat qilib ko'chatlarini olaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aka, O'zbekistondagi do'stlarimizga bitta tilaklarni aytib qo'yasiz. O'zbekistonning tug'anlar, do'qilazar sortga 100% garantiya. Bekzat akaga telefon nomerlarini baylanishib, bemalol ko'chatga zakaz beraveringizlar. Xudo qolasa O'zbekistondagi dillerimiz mana shu Bekzat aka bo'ladi. Xudo qolasa ishlashamiz. Sog' bo'linglar. Ko'rib like bosganga xudo xolasa 10 kilo mevasini olib borib beraman. Sog' bo'linglar. Hozir bor edi. Aqirroqda olib kelib ko'rsating do'stim. Maravilla sortdagi yangi sort malinalarimizni ko'rsatib boramiz. Mevani qarang, ko'pligini, kalibri ham zo'r, chidamliligi ham zo'r. Eng qizig'ini aytaman, malinaning eng katta muammosi issiq joylarda bo'lmaydi. Bu issiq ob-havoli hududga moslashtirilgan amerikanskiy yangi sort. Aka, rost gapirdimmi? Mana issiq, men tarixini o'qidim. Bu sortda issiq ob-havoli hududga mos kelar ekan. Qirg'iziston oqsida turibmiz. Akamiz dehqoni mana shu malinalarni olib kelgan, yetishtiryapti. 6 xil, 7 xil sorti bor. Salqin ob-havoli hududdan bo'lsangiz, boshqa sortini beramiz. Issiq ob-havoli hududda aynan o'zimiz misol uchun Farg'ona, Quvadami, misol uchun issiq joylarda, Toshkentdami yetishtirmoqchi bo'lsangiz, mana shu sortlar bemalol to'g'ri keladi. Buni ko'chatlari ko'paytirib qo'yilgan, mashitdan oralaridan ko'chirib xudo xolasa kuzgi mavsumga sotiladi. O'zbekistondan bo'lsa bizga aloqaga chiqaverasizlar, Qirg'izistondan akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Aka, fikringizni aytib qo'ying do'stlarimizga. O'zbekiston, Qirg'iziston deydi do'stlarga. Qirg'iziston tug'anlar, O'zbekistonlik tug'anlar, xudo qolasa mana original Maravilla sortidagi ko'chatlar, bizga ko'chatlar bor, original. Xudo qolasa oktyabrning oxiridan noyabrning boshidan boshlab qazib jo'nata boshlaymiz. Ko'chat ola turganlar shashilingizlar, ko'chatlar chektalib. Sog' bo'linglar, bitta like bosib do'stlarga jo'natib qo'yaylik. Mehnatlar malina yetishtirgan qo'llar dard ko'rmasin deb albatta kommentariyaga yozib o'tib keting. Biz yomon narsalar ko'rsatmaymiz, qishloq xo'jaligini O'rta Osiyo bo'ylab yoritib boramiz. Rahmat hammaga, Dehqon bola kanalining kuzatuvchilari. Sog' bo'linglar.